Assalomu alaykum barcha barchaga. Bugungi yangi vlogimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qarshilikda Javohir G'anijonov. Bugungi yangi vlogimiz boshlaymiz. Bugun sizlar bilan har doim vloglarimda aytganimda, ya'ni YouTube'da nima o'rgansam, barcha narsani sizlarga o'rgatib kelaman deganman. Va bugun sizlarga video ustiga qanaqa qilib uploadga qo'yish va orqa planni qanaqa qilib o'chirish haqida o'rgataman va orqa planga qanaqa qilib rasm qo'yish, video qo'yish, xohlagan narsalaringizni qanaqa qo'yish bo'lsa, barcha narsasini shu vlogda o'rgataman. Albatta sizlarga doim har doim yordam beradigan umiddaman. Bu juda ham oson va juda ham tez. Men bunga ishonchim 100% komil. Va bo'lmasa, qalinda vlogimizni boshladik. Sizlar bilan birinchi avvalambor Google ga kiramiz va Google dan bizga kerak bo'ladi mana shu sayt. Bu sayt nimaga kerak? Sababi siz video ustiga uploadga qo'yganingizda birinchi bo'lib siz kesib oluvchi sizni birinchi rasmingiz bo'ladi yoki sizni rasmingiz yoki biron bir narsa kreatsiya mana shunaqa holda turadi. Mana bitta rasm tanladi va bizga misol uchun olamiz. Butni xohlagan istagan rasmingizni tanlay olishingiz mumkin. Bizga misol uchun oldim mana bu rasmni. Bu rasmni olasiz u sizga darhol PNG holda tayyorlab beradi. Hech qanaqa 1 minut, 2 minut yoki vaqtingizni ketkazib, birma-bir o'tinib o'tirib, har bitta detal joylarini o'chirib, unaqa-unaq qilib o'tirmasangiz, sizga avtomatikki ko'rib turganingizda mana hozir. Mana ko'rganingizda mana shuna holiga keltirib beradi. Sizga bundan boshqachasi kerak emas. Ya'ni ko'plar o'rgatadi bilsanglar, umuman vaqtingizni oladigan narsalarni o'rgatadi. Ya'ni bilmadim, balki barcha o'zi o'rgangan narsani o'rgatar. Va sizga eng osoni, hech qanaqa vaqt ham ketkazmaysiz va misol uchun oldingiz mana indir. Ya'ni turkchasiga, ya'ni turkcha bo'lgan o'tkazib oling, ko'chirib ol bo'l. Yoki düzenli. Ya'ni to'g'rilar. Misol uchun siz xohlagan formatda PNG qiling olasiz. Mana bunaqa orqasini xiralashtirib beradi. Mana qancha xohlaysiz mana xiralashtirib. Siz nima istasiz, siz istagan holda mana ko'rib turganingizni olasizlar, buni qilsangiz bo'ladi. Ya'ni istalgan turda, istalgan holda sizga barchasini qilib beradi. Ko'rasizlar, mana PNG holi. Xohlagan narsalarni qilsangiz bo'ladi. Hech qanaqa unaqa 10 daqiqa, 15 daqiqa, hech qanaqa vaqt elik ketmaydi. Istalgan narsalarni qilsangiz bo'ladi. Ko'rasizlar, xohlamang. Turfa qil narsalar bor. Ya'ni sizga nimaga bu kerak? Siz o'sha YouTube'da ko'rasizlar o'zingizlar tomosha qilganingizda albatta qaysi video uploadchisi juda ham yaxshi bo'lsa, ana u o'sha odamda prosmotr ham ko'p bo'ladi. Sababi juda ham eng katta insonning diqqatini o'ziga qaratadigan narsa bu video ustidagi uploadchi. Va buni unutmanglar. Va sizlarga mana maslahatdan, mana mashindan foydalansangiz bo'ladi. Va keyin misol uchun foyda olganlardan keyin mana indir. Oddiy olasizlar, bo'ldi, ko'chirib oldinglar. Mana ko'chirib oldi, mana PNG holatda. Bo'ldi, sizlarga mana shu holda mana kerak bo'ladi. PNG holatda mana chiqdi. Mana shu rasmni endi xohlasanglar o'zingizlar rasmini olasizlar, mana PNG holda qilib olasizlar. Point yoki boshqa har xil programmalar bor. Ana o'sha programmalarga kirib, misol uchun siz orqasiga misol uchun xohlagan smayk qo'ying yoki pul, xohlagan narsalar qo'yib, ya'ni insonning diqqatini jamlay oladigan darajada qilib ko'rsatib bersangiz bo'ladi, xohlagan narsalarni qilsangiz bo'ladi. Bu mana birinchi maslahatim. Albatta har doim har bitta vlogingizda bu katta yordam beradigan umiddaman. Va keyingisiga keladigan bo'lsa, bu video ustidagi uploadchini o'chirish, video orqasidagi planni mana hozirlik ko'rsatdim, qanaqa ahvolda. Xullas, olamiz. Mana birinchi qo'yib oldim. Mana shu holatda turibman-man. Xullas, buni olasiz. Hozir nima qiladigan ishim, birinchi navbatda nima qilib beraman aytingmi? Bu qaysi programmada o'tgan bo'lsanglar, ostiga aytaman. Mana bitta Camtasia 2019
mana shu programmani doim yashatib kelganman har bitta vlogimda. Sababi nimaga desanglar, juda ham oson, juda ham qulay. Mana ko'rib turganlaringizda men qanaqa ya'ni softbox ishlatyapman, lampochkalar qanaqa oddiy lampochkalar, orqa fonni ko'rib turganlaringizda mana shuni har doim ishlatib kelaman. Ya'ni boshlanishligi bo'ladi. O'zimcha nima bo'lsa qo'l tegdi qilganman. Xullas, mana mashina olsanglar, bunda nima qilamiz? Qarang. Endi sizlar mana ko'rib turibsizda, pardani kattaroq parda olinglar. Masalan, kichkina parda olmayman. Ya'ni bir bo'lsa 2 metrlik parda olganman. Bu parda umuman bo'lmaydi. Juda ham katta, ya'ni ofitsialni internet saytlarga kirib qarasanglar chiqadi yoki bozorlarda ham qarasanglar bir qalinroq yaxshiroqidan olasizlar degan umiddaman, ya'ni manga o'xshagan nomlar. Lekin sizga farqi yo'q deganda, mana buni olib hozirlik nima qanaqa qilib ko'rsatdim, mana mana bu holga keltira olamiz. Xullas, bu holga keltira olamiz. Ko'rasizlar, sal to'g'rilaymiz yon atroflarini, mana chirib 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 qo'yamiz. Xullas, qo'ydik. Endi keyingi qilgan ishimiz, aytganimdek, kamtasiya sizlarga katta yordam beradi. Bunda juda ham ko'p narsa ish qilsanglar bo'ladi. Men hali yarim yil bu narsa bilan shug'ullanib kelaman, ya'ni bu ustida o'qib nima nima qilsa bo'ladi, nimani qanaqa qo'ysa bo'ladi, juda effekt qam narsa juda ham bor. 4K'da ishlasanglar ham bo'ladi, oddiy xira shira videoga oladigan telefoninglarda ham zo'r qilib montaj qilib dahshat qilib formatda 4K'da qilsanglar bo'ladi. Vobshe gap bo'lishi mumkin emas, lekin mani unaqa vaqt bo'lmaganligi uchun man bunda unaqa ishlayman. Xullas, mana mana shu kraslarni effekt yozib qo'ygan. Xullas, bu yerda mana mana shu xuddi mana shu ko'rib turgan juda ham ko'p effektli narsalari, boshqa narsalarga kirsanglar, ya'ni sizlarga hozir bu haqida alohida, bu programma haqida alohida o'rgataman. Hozir bizga kerak bo'lgan narsa mana mana shu video aplikatsiyasini o'chirish. Uzr. Ya'ni orqa planni o'chirish. Xullas, mana kirdik. Olamiz. Ya'ni mana mana shunaqa kiramizda. Shunda olas. Mana. Ko'rdingiz? Endi buni orqani sal qora bo'ldi, lekin bundan ham qop qora bo'lishi kerak. Lekin mana orqa planim juda ham yorug' bo'lmaganligi uchun ozgina biz bunga ishlov beramiz. Mana ko'rasizlar. Ishlov beramiz. Sal ishlov berarsiz. Endi biz buni sal. Har xil rangli qilsanglar bo'ladi. Xohlagan narsalarni olasizlar, ko'zingizni kattalashtirsanglar bo'ladi. Ya'ni turfa xil xohlagan ishlarni qilsanglar bo'ladi. Vaqtiga qarab bemalol xohlagan ishlarni qilib ko'rsanglar bo'ladi. Endi misol uchun buni orqasiga olasiz, rasm qo'ying, olasiz video qo'ying. Istalgan, ya'ni sizni hayolingizga nima kelayotgan bo'lsa, xohlagan narsalarni qo'ysanglar bo'ladi. Misol uchun mana bu yerdan oddiygina oliy mana bu video. Xullas, bu videoni past tushiramiz. Ko'rdingiz, mana shunaqa olamiz. Ko'rdinglar? Ko'rasizlar. Mana shunaqa qilib qo'yib oldik. Endi biz hozir qiladigan ishimiz videoni parelani olsin nima bo'ldi ko'rdinglar. Juda ham xohlagan. Olasiz rasm qo'ying, olasiz video qo'ying, ya'ni bu sizning xohishingizga bog'liq. Istagan narsalarni qo'yasizlar-da. Xush kelibsizlar, bugun sizlarga qarshilikda javob qaynjon. Bugungi vlogimiz boshlaymiz. Bugun sizlar bilan har doim vloglarimda ko'rganlaringizdan shunaqa narsa qilsanglar bo'ladi. Ya'ni bu hech qanaqa qiyin joyi yo'q, juda oson. Albatta yordam beradi, umiddaman. Nomini ko'rib turibsiz-da, mana mana bitta yozib qo'ygan kamtasiya. Juda ham katta yordam beradi, ya'ni boshqa programmalar ham bor, lekin mana bu programmani ishlatmayman. Faqatgina mana shu programmalardan hozircha foydalanaman, lekin bundan yaxshi programmalar bor degan umiddaman. Barcha sizlarga katta yordam beradi. Sababi birinchi YouTube'ga kirib kelayotgan insonga bu qiyinchilik tug'dirmaydi. O'rgatganim sizlarga doimo yordam beradi degan umiddaman.
agar ozgina foydani tegan bo'lsa, agar shu vlogdan bir narsa ochiq ketgan bo'lsanglar, sizlarga kattakon rahmat oxirigacha ko'rib tomosha qilganingiz uchun. Bundan keyin ham nima o'rgansam doimo sizlarga o'rgatib kelaman va albatta manga o'xshab bunaqa qiyinchilik tug'dirmaydigan holda juda ham tez, yaxshi, sifatli video va video obloskasi qila olasizlar bundan keyin. Ya'ni qiyinchilik tug'dirmaydi. Barcha-barchalik tomosha qilganingiz uchun kattakon rahmat. Bugun sizlarning qarshilikda javob hamjonib bo'ldi. Keyingi vloglarda ko'rishguncha xayr-salomat bo'ling.